O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga tayyorgarlik jarayonlari barcha viloyatlarda birdek amalga oshirilmoqda. Xususan Buxoro viloyatida ham kuni kecha Xalq demokratik partiyasi tomonidan kuzatuvchi siyosiy jarayonning muhim ittifoqchisi mavzusida seminar trening bo'lib o'tdi. Unda saylov kuzatuvchilari etib saylangan partiya a'zolari uchun saylov qonunchiligiga kiritilgan qo'shimcha va o'zgarishlarning mazmun mohiyati tushuntirildi. So'nggi yillarda mamlakatimizda demokratik islohotlarning chuqurlashgani, fuqarolarning siyosiy ongi hamda faolligi yuksakligi, xususan ommaviy axborot vositalarida va ijtimoiy tarmoqlarda so'z erkinligiga berilayotgan e'tibor saylovni o'tkazishda yangi talablarni qo'ymoqda. Bu esa saylov jarayonlarini qonunchilikka mos tarzda uyushqoqlik bilan tashkil etish uchun uchastka saylov komissiyasi a'zolari hamda saylov jarayonida ishtirok etuvchi kuzatuvchilarning bilimi va ko'nikmasi yuqori darajada bo'lishini talab etadi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi Buxoro viloyat kengashi tomonidan tashkil etilgan kuzatuvchi saylov jarayonining muhim ishtirokchisi mavzusidagi seminar treningda shu haqida so'z bordi. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi jarayonida ishtirok etuvchi siyosiy partiyadan ko'rsatilgan kuzatuvchilarga saylov qonunchiligiga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarning mazmun mohiyati tushuntirildi. Kuzatuvchilarning huquqiy maqomi, vakolati hamda faoliyat yuritish tartibi haqida ham to'xtalib o'tildi. Bu o'quvda barchamiz, ya'ni vakolatga ega bo'lgan a'zolar hamda kuzatuvchilar faol ishtirok etib o'tiribmiz. Bu o'quvdan maqsad nima? Biz kuzatuvchilar tegishli bo'lgan majburiyatlar, vazifalarni yuklash va o'sha saylov jarayonida qanday bo'lmasin halollikka erishishni belgilab berishdan iboratdir. Ma'ruzalarda saylovning umumiylik va tenglik asosida o'tishi, saylovda ovoz berishning yashirinligi, adolatlilik, erkinlik, oshkoralik kabi demokratik tamoyillarga rioya etilishini ta'minlashda kuzatuvchilarning ishtiroki muhim ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlandi. Kuzatuvchilar O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, Saylov kodeksi va me'yoriy huquqiy hujjatlarga rioya qilishi lozim yo'qtirildi. Ma'ruzachilar tomonidan prezidentlik saylovi kuzatuvchilar va vakolatli vakillarning farqi to'g'risidagi savollarga javob berildi.